odam ulug narxi yo'q, shohun gado farqi yo'q. Bardoshlo bu qalbim nomardlarga xushim yo'q. Xoh katta kichikdir borar joying bittadir. Sen bozorni haldor ko'p ozorni o'zingga sig'may ketsang ziyorat qil bozorni odam ulug' narxi yo'q shoh u gado farqi yo'q xoh katta kichik turib borar joy bittadir. Nega binob qo'yasan otang yotgan joygami? Odam ulug' narxi yo'q, shohu gado farqi yo'q. Xoh katta xoh kichik turib borar joying bittadir. Ha, so'ra.